Shaharchagacha ola ketmaysizmi? Vokzalgacha. Mayli. Judayam shoshilmayapsizmi? Yo'q, dushanba kuni ertalabgacha Maranellaga yetib borsam bo'lganim. Tan oling, siz yengildingiz. Ha. Oh, salom, salom. Sizlarni olib ketishimiz mumkin. Yaxshi bo'lardi. Ha, bajonidil. Bu men uchun sharaf, Niki. Meni mashinam sizni xizmatingizda. Meni mashinamni shaxsan Niki Laudini o'zi haydayapti. Ha, qoyil. Nima gapligini menga tushuntira olasizlarmi? Formula 1ni poygachisi uni Ferrariga qabul qilishdi. Onaja, mashinani qanday haydayotganiga qarang, cholga o'xshaydi. Tez haydashning foydasi yo'q. Bu xavf darajasini oshiradi. Biz shoshilmayapmiz. Ammo men iltimos qilyapman.